Shaxsan men uchun bu eng og'ir judolik. Shu bois men qalbimda og'ir alam bilan qirol bo'lishga rozilik beraman. Biroq biz bu mash'um fojiadan o'zimizga xulosa chiqarib, shunday yangi davrga qadam qo'yurmizki, bu davrda sherlar bilan sultonlar hamdam u hamkor bo'lib yashagaylar hamisha. Hayot g'irromlik qildi. Haq rost, zero men endi hech qachon qirol bo'lolmayman. Sen esa bugunoq kuning bitadi. Simba, gapimga quloq sol, bir zamonlar otam menga aytgan gap aytmoqchiman senga. Yulduzlarga qara. O'tmishda yashab o'tgan qirollar shu yulduzlardan turib bizga boqishmoqda. Yodingda bo'lsin, sen yolg'iz o'zing najotsiz qolgan chog'laringda shu qirollar doim senga madadkor bo'lib, mushkulingni oson qilurlar. Men ham o'shalar yonida bo'laman. Qara Simba, quyosh shu'lasi tushgan joy borki, hammasi bizning mulkimiz. O'stana. Qirol ham quyoshga o'xshaydi. Bir balqiydi va bir botadi. Sira ham xafa bo'lmang Simba. Bir kun kelib siz qirol bo'lasiz. Ana o'shanda o'sha jirkanch, michqi, qo'rqoq, haromxo'rlarni o'zingiz dodini berasiz. O, siz yoshlar, sizlarni ko'rib ko'zim quvonadi. Bu yoqda bahor gullar ochilgan, yangi sevgi, yangi muhabbat. Ota-onalaringiz xursand bo'lishadi sizlarni uzashtirishganda. Skar, senga onang ovqat bilan o'ynashma demadmidi? Aytmoqchimanki, qirol Mufasa kelyapti bu yoqqa. Sen yaxshi nega bugun marosimda bo'lmaganliging haqida tezroq biron bahona o'ylab top. Yaxshi. Nala haq. Lekin men baribir qaytib borolmayman u yoqqa. Axir o'tmishni o'zgartirib bo'larmidi? Madadkoring bo'laman dedingiz-ku, dada. Yo'l yo'ruq ko'rsatmoqchi edingiz. Lekin siz yonimda yo'qsiz. Hamma falokat men tufayli bo'ldi. Ayb menda. Kimon? Labbay. Kelib ko'rganmisan, ana u osmondagi miltillab turgan narsalar nima ekan, a? Hey, Kimon, axir bu kichkinagina sherbachcha-yu, qarab ham yoqimtoy ekanki, bola baqira hech kimi yo'q o'xshaydi. Uni o'zimiz boqib olsak, nima deysan? Men bo'lsa bularni bizdan milliard milliondan qaynoq gazdan hosil bo'lgan bulutlar deb o'ylardim. Tushunmadim, yetar, yetar. Men to'g'ri tushundimmi o'zi? Sen uni taniysan, u seni taniydi. Lekin u bombani yemoqchi bo'ldi. Nima balo kelishib olganmisizlar? Yo, men yanglishyapmanmi? Bunaqa turg'uroq gapni qayoqdan olding? Darvoqe, u kelajakda bizni himoyachimiz bo'lsa ham ajab emas. Umuman olganda o'z shaxsiy sherimiz bo'lsa yomon bo'lmas. Hali oqtamizmi? Simba, tushunsang-chi axir. Seni o'lmay tirik qolganing biz uchun muhim voqea. Ayniqsa men uchun. Seni o'lgan deb yurgandik. Rostdanmi? Ha. Amaking bizga hurkib qochgan antilopalar podasi haqida so'zlab bergan edi. Yana nima deydi? Nima ahamiyati bor? Eng muhimi tirik ekansan, shukr. Demakki sen qirolsan. La'nati Mufasa. Endi bu yerda tushog'inimcha o'lib bo'laman. Bir hech kuladigan yer yo'q. O'chir ovozingni. Bas qillaring. O'zi boshladi. Basharlaringga bunday bir qarasalaringchi, bu nimasi axir? Toq egasi tartiblarni yeb kunkorali jonimga tegdi. Agar shu she'rlar bo'lmaganda butun changalzorda yayrab yashagan bo'lardik o'zimiz. Men she'rlarni o'lgudek yomon ko'raman, ular. Tasdiq. Yana badbashara. Badbashara. Tasdiq. Men bilaman kimligingni. Beraka. Bu sir. Antasana bombanana. Bas qil, bu nima deganing, a? Demoqchimanki, sen majnunsan, men emas. Otangni juda ham yaxshi bilardim. Bu qayg'uli gapni aytish men uchun juda og'ir. Otam qazo qilgan. Yo'q, sen yana xato qilding. O'tiring. Hozir men uni senga ko'rsataman. Qani yur men bilan. Rafiki senga yo'l ko'rsatib boradi. Ha, Skar. Ovchi egachilaring qayoqda? Nega ov qilishmayapti? Ular ovdan quruq qaytishdi. Hech nima ovlasholmabdi. Bo'lmagan gap, yaxshi qidirmagansanlar. Sahroda bironta ham jonzot qolmagan, kiyiklar esa qochib ketishgan. Tezroq bu yerdan boshlanib ketishimiz kerak, boshqa ilojimiz yo'q. Biz hech qayoqqa ketmaymiz. Bunda hammamiz ochlikdan qirilib ketamiz. Bo'lsalaring menga nima? Bunday deyishga haqqing yo'q. Men qirolman. Dada, turing, ko'zingizni oching, dada. Turing, vaqt bo'ldi. Voy, kechirasiz. Dada. Dada, turing. Da, turing, dada. Tursangchi. Axir so'z beruvdingiz-ku. Hozir dadam menga butun saltanatimni ko'rsatdilar. Hali men hukmronlik qilaman unga. Xavf deng. Men o'sha siz aytgan xavfni qah-qah urib kutib olaman.